kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 30 test qaysi javobda berilgan gazlar aralashmasiga g'ashxlor qo'shilganda aralashma zichligi avval kamayib so'ngra ortadi aralashma zichligi bu nima demak massani hajmga nisbati agar aralashmani massasi kamaysa ya'ni gazlar aralashmasining massasi kamaysa buni zichligi ham kamayadi degan ho'p hash xlor qo'shilgan paytda qaysidir modda gaz ko'rinishidan qattiq ko'rinishga o'tishi kerak gazlar aralashmasidagi bunda biza massani kamayishiga erishishimiz mumkin masalan ikirişse, tussumon, bu yerdagi moddalardan ammiak bilan agar hash xlor reaksiyaga kirishsa tuzsimon ammoniy xlorid hosil bo'ladi va bu qattiq modda gaz aralashmasidan chiqib ketadi bu modda demak gaz emas va bitta vodorod gazi qoladi vodorod gazini zichligi esa juda judayam kichkina ya'ni ikkini yigirma ikki to'rtga bo'lamiz bu vodorod gazini gram taqsim litrdagi zichligi bo'ladi bu juda judayam kichkina zichlik ammiak bilan vodorod aralashib turgan holatdagidan ko'ra kichkina zichlikka erishadi va ammiak qachon qolmagandan keyin aralashmada vodorod xlorid qo'shila boshlaydi aralashmaga va vodorod xlorid qo'shilishi hisobiga vodorod xlorid va vodorod aralashmasi hosil bo'ladi keyin bu aralashmani maylyar massasi esa oshadi keyin masalan teng bol nisbatda bo'ladigan bo'lsa 30 36.5 oltiyu besh bo'lingan ikki bo'ladi ya'ni 19.25 to'qqiz taqsim yigirma litr mana shu zichlikka erishadi keyin birinchi ammiak qachon qolmaguncha zichligi kamayadi mana bungacha yetib keladi 2 bo'lingan yigirma ikki to'rtgacha keyin ammiak qolmagandan keyin vodorod xlorid bilan vodorod gazlar aralashmasi hosil bo'la boshlaydi va bunda qachon o'sha vodorodga teng mol miqdorda vodorod xlorid hosil bo'lgan paytda mana shu zichlikka keladi va bundan ham yuqori bo'lishi mumkin agar vodorod xlorid yana qo'shilaversa zichlik bundan ham oshishi mumkin oldin pasayib keyin oshadigan javob bu d variantga to'g'ri keladi b variantdagi ham berilgan masalan etilen to'g'rimi bunga ham hash xlor birikadi hash xlor biriksa agar xloretan hosil bo'ladi masalan buni nima uchun olmadik xlor masalan etilenga hash xlor birikib faqat so qolsada keyin lekin bu yerda bitta uh, ikkita parametrga e'tibor berishimiz kerak CO ning massasi 28, to'g'rimi etilenni ham massasi 28. bu yerda etilen xloritan hosil qilgan taqdirda ham baribir zichlik o'zgarmasdan qolaveradi yigirma ikki butun to'rt yigirma bo'lingan yigirma ikki bu bo'lgan taqdirda ham ya'ni zichlik kamaymaydi hash xlor ortiqcha qo'shilishi hisobiga esa zichlik oshadi zichlik kamaymaydida faqat oshadi bo'ladi yana bitta ikkinchi parametrga qaraydigan bo'lsak bu xloritanni o'zi gaz modda gazsmon modda va buni hisobiga zichlik faqat oshadi deb olishimiz mumkin kamaymaydi zichlik demak a, b javob xato bo'ladi biriktirsa ham lekin ozon ham karbontan gidrit ham neon ham mana bu bu yerda berilgan propan ham biriktirmaydi vodorod xloridni va biriktirmagandan keyin bu yerda masalan mana bu variantga qaraymiz a variantga bu yerda massasi qirq to'rt va massasi qirq sakkiz bo'lgan gazlar bor unga o'ttiz oltiyu beshni qo'shadigan bo'lsak zichlik faqat kamayadi zichlik oshmaydi o'rtacha molekulyar massa kamayishi hisobiga zichlik kamayadi bu yerga qaraydigan bo'lsak yigirma bu esa demak qirq to'rt bo'ladigan bo'lsa zichlik agar bularni molekulyar massasiga qaraydi agar molekulyar massa 36.5 dan kichkina bo'ladigan bo'lsa zichlikni oshiradi agar molekulyar massa 36.5 dan katta bo'lib turgan bo'lsa mol nisbatlariga qarab bu zichlikni kamaytiradi yoki faqat kamaytiradi yoki faqat oshiradi chunki reaksiyaga kirishmaydi bular bilan hashxlor bula. reaksiyaga kirishadigan ikkita variant bor o'sha ikkita variantni ham tahlil qilib chiqdik bunda d variant to'g'ri bo'ldi